Spark. Aziz yurtdoshlar, Bag'at avto savdoni ikkinchi filialida sizlarga Spark baholari bilan tanishtirib o'tamiz. Videoni o'tirib beramiz, kuzatib boramiz. Mashinamiz 2011 yil, metanol, 59 million. Kreditga chiqaraman desangizlar, 19 million pul berasiz, 2 million 200 dan 3 yilga kreditga chiqarib beramiz. Mashinamizda 4 tane toza bo'sh balonlar, ichine чехол, полик hammasi bor, to'shalib turibdi. Mashinamiz 2014 yil Spark. Mashinamizda 4 tane saka disk, 4 tane balon. İçinde чехол, полик hammasi to'shalib turibdi. Mashinamizning bahosi 68 million pul bo'ladi. Kreditga chiqaraman desangizlar, 17 million pul berasizlar, 2 million 800 da 3 yilga chiqarib beramiz. Mashinamizda qirchiq, chiziq, defekt yo'q kuzovda. Bu Sparkimiz 2017 yil oladi. Mana bir eshigida краска si bor. Ichine o'tmagan, yuzine sepilgan краска. Mashinamiz 75 million. Mashinamiz propanda. Kreditga chiqaraman desangizlar, 14 million pul berasizlar, 3 million 600 da 3 yil. Mashina 4 tane bo'sh balon. Чехол, полик lar to'shalib turibdi. Kelsangizlar, Bog'ot avto savdoni ikkinchi filialida turibdi. 2011 yil oladi. Bu Sparkimiz metana bor. Bu Sparkimiz ham 4 tane toza bo'sh balonlar. Elda обзопка lar o'zgargan. Ichine чехол, полик lar to'shalgan, mesrolar qo'yilgan, monitorlar qo'yilgan. Mashinamiz Bag'ot avto savdoni ikkinchi filialida. Bahosi 60 million. Kreditda 25 million pul berasizlar, 2200 dan 3 yil. Kimga shunday Sparklar kerak bo'ladigan bo'lsa, Bag'ot avto savdoni ikkinchi filialida. Aziz yurtdoshlar, kelaverasizlar, kutib qolamiz.